Assalomu alaykum hammaga. Sog'insizlar, salomatmisizlar? Yana qisqa telekanalda sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Xabaringizlar bor qisqa tanaffusda. Qisqa telekanali o'zining faoliyatini ozgina to'xtatib qo'ydi. Ya'ni videolar joylashni o'zini to'xtatib qo'ydi ma'lum sabablarga ko'ra. Nima bu degani umuman to'xtadik degani emas, xudo xolisa mana bugundan boshlab yana faoliyatimizni davom ettiramiz va sizlarga qiziqarli, foydali, soqqa keltiradigan videolardan taqdim etishni davom etamiz. Shu sababdan bugun videoroligimizda bir murojaat bilan chiqdim, ya'ni reklama masalasi bo'yicha. Hozir karantin davrida hammamizga ma'lumki, hammaning ham ishi avvalgidek silliq ketmayapti. Ya'ni biznesga ham ozgina tortilgan, savdo-sotiq ham sal nunavroq bo'lib turibdi. Faqat biznes savdo sotuq emas, boshqa ishlar ham. Usta bo'ladimi, traktorchi bo'ladimi, dehqon bo'ladimi, rassommi, uchuvchimi, tuzuvchimi, xullas hammani ishi hozir salgina orqasiga tortib turibdi. Shu sababdan tadbirkorlarga, biznesmenlarga, ishlab chiqaruvchi, oluvchi, sotuvchi, o'zining mahsulotini taqdim etuvchi, o'zining xizmatini taqdim etuvchi, ya'ni nimadir tuzatasizmi? Nimadir qurib berasizmi? Remont qo'lingizdan keladimi? Yo, mashina tuzatasizmi? Servisingiz bormi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar, nima ishingiz bo'lsa, qaysi tomondan daromad olayotgan bo'lsangiz, shu yo'nalishingizda sizga tekinga reklama qilib bermoqchimiz, ya'ni video tariqasida YouTube'ga joylab bermoqchimiz. Shu xizmatni, shu hamkorlikni biz tadbirkorlarga taqdim qilmoqchimiz. Bu qanaqa bo'ladi? Shaxsan o'zim mana bu yerda telefon raqamlarimni joylayman, Telegram bor, WhatsApp, Imo tarmoqlarimiz bor. Shu tarmoqlar orqali bizga bog'lanib, o'zingizni biznesingiz haqida menga aytsangiz, qanaqa biznes, nima qilasiz, nima taqdim qilasiz, nima sotasiz, nima olasiz yoki nima xizmat ko'rsata olasiz, shu xizmatlaringizni video shaklida tayyorlab, videoga olib boribmi, yo qanaqadir kelishibmi, o'zingiz videoga olibmi, video tayyorlab biz YouTube'ga joylab beramiz reklama tariqasida. Bu mutlaqo tekin, mutlaqo tekin siz uchun. Faqat Qashqadaryo bo'ylab, men o'zim Qashqadaryoda yashayman, Qashqadaryo Sharsabz tumanida. Sharsabz Qashqadaryo bo'ylab boringki, shunaqa xizmatlarni ko'rsatishimiz mumkin. Siz o'zingizni xohlagan xizmatingizni, xohlagan bo'lsa pul topadigan ishingizni reklama qilib YouTube kanalingizga joylashingiz mumkin. Kanalimizni hozirgi kunda xudoga shukr 5000 tadan obunachimiz oshib qoldi, 5000 tadan. Hali kanalimiz yangi, unchalik ham ko'p bo'lmagan ishimizni boshlaganimizga. No, harakatimiz yaxshi ketyapti, xudoga shukr. O'zimizga yarasha obunachilarimiz, o'zimizga yarasha zreytellarimiz bor, bizni kuzatib boruvchilar bor. Kuzatib boruvchilarimizni aksariyat qismi 70% deymizmi, 80% deymizmi, mana shunaqa qurilish, ishlab chiqarish, qanaqadir stanoklar, texnikalar, savdo, mebel deysizmi, shunaqa pul topar ishlarga qiziqadigan odamlar bizni kanalimizni tomosha qilsadi. Aksariyat katta yoshlilar menimcha, ya'ni detski videolar emas. Katta yoshlilar deganim bu o'sha pul topishni boshlaganlar, boshiga ro'zg'or tushganlar. Shu sababli sizni biznesingiz bizni kanalimiz orqali yaxshigina rivojlanishi mumkin va sizga yaxshi daromad keltirishi mumkin. Buni sizga savol tug'ilishi mumkin, menga qanaqa foydasi bor? Menga foydasi buni, meni kanalim mana shu yo'nalishga mo'ljallangan bo'lgani sababli men aynan shunaqa videolar taqlashim kerak, video qo'yishim kerak kanalimga, kanalim rivojlanishi uchun. Shu sababli men sizga tekin xizmat ko'rsataman va sizni videongiz men uchun ham yaxshigina daromad keltirishi mumkin. Shu sababli hech ham xavotir olmang, nimaga tekin, nimaga bunaqa deb. Bu sizga ham menga ham yaxshigina foyda keltiradi, chunki hozir YouTube orqali reklama qilsangiz tez va oson natijaga erishyapsiz. Buni ham bilib turibdi hozirgi kunda, chunki mana o'zingiz ham YouTube'dan uzoq qilib turibsiz, sizga o'xshaganlar anchagina talaygina. Shu sababli mana shu nomerlarga bog'laning, biz bilan aloqaga chiqsangiz
xohlagan biznesingizni har qanaqa biznes halol bo'lsa bo'lgani, halol qonuniy bo'lsa bo'lgani, har qanaqa biznesingizni, har qanaqa ishingizni usta bo'lasizmi, uy qurasizmi, ishlaysizmi, beton qo'yasizmi, yo bir mahsulot yetkazib berasizmi, mahsulot chiqarasizmi, qanaqadir stanok sotasizmi? Xullas, nima bo'lishda qat'iy nazar, har qanaqa biznesingizni biz reklama qilib YouTube kanalimizga joylab beramiz. Biz bilan bog'laninglar, aloqa qilinglar. Sizga ham menga ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Shaxsan o'zim borib video syomka qilaman. Любой joyga, balkim Qashqadaryodan chetga ham borishimiz mumkin, faqat uyog'ini kelisib olamiz, menimcha. Uyog'i telefonda gaplashadigan gaplar, yo'l masalasi, borib kelish masalalarini gaplashib olishimiz mumkin. Ну, Qashqadaryo bo'ylab muammosiz har qanaqa joyga borib syomka qilib chiqarib beramiz videolaringizni. Yana bir narsa, kimgadir yordam kerak bo'lsa, qanaqadir qiynalgan bo'ladimi, narsa bo'ladimi, xalqdan yordam kerak bo'lsa, biz o'rtada yetkazuvchi bo'lishimiz ham mumkin, beminnat, faqat noto'g'ri tushunmanglar, yaxshilik yo'lida. Kimgadir qanaqadir yordam kerak bo'lsa, jonimiz bilan yordam beramiz, xudo xolisa. Xullas, sog' bo'linglar, omon bo'linglar, hammalarni kutib qolamiz hamkorlikka, tekin reklama va yaxshigina daromad olishimiz mumkin bo'lishdan siz va men omon bo'linglar.